Toshkentda kutilmagan voqea ro'y berdi. Salom do'stlar, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Barchani Xudoyim o'z panohida asrasin. Toshkentda 4 ta uy alanga ichida qoldi. Yong'in sodir bo'lgan xonadonlarning birida yoqilg'i moylar mahsulotlari saqlanayotgani ma'lum qilinmoqda. Bugun 4-iyul kuni poytaxt Toshkentning Olmazor tumanida 4 ta uyda yong'in sodir bo'ldi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi ma'lum qildi. Qayd etilishicha, yong'in soat 06:27 da Toshkent shahri Olmazor tumani Farabiy ko'chasining 4-tor ko'chasining shaxsiy xonadonlar birida yong'in sodir bo'lgan. Shunga ko'ra, yong'in qutqaruv ekipajlari soat 06:32 da voqea joyiga yetib borib, soat 07:12 da yong'in qurshab olingan. Shu bilan yong'in soat 07:34 da to'liq bartaraf etilgan. Aytilgan manzilda joylashgan shaxsiy xonadonlarning bir-biriga tutash bo'lganligi sababli yong'in oqibatida 4 ta xonadon yonib zararlangan. Ma'lumot uchun, hodisa oqibatida tan jarohat olgan fuqarolar yo'q, deyiladi xabarda. Sizlarga bugun yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shu edi. Salomat bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting.